kel. Formada kelishlaring shart emas. Keldinglar? San nima formada kelding? Man kecha kasallandim, eshitmay qolman. Qani spravkang? Jet formamni kiyib olaymi? Bol tezlash. Men daraxtlarni oqlayman. Man suv sepaman. Man ko'p to'g'inayman. O'ynataman men senlarni hozir. Hammaga aytilgan ishni qildi. Futbolga, kompyuterxonaga qochib ketganingni ko'rmay. Shahboz kirsin qizlarga partang ko'tar. Men ham yordam beray, bir o'zi ko'tarilmaydi. Man o'zim zo'r ko'taraman, bu daraxtingga oqla. San sodani kam olib kelibsan-ku. San ham olib kelmadingmi? Man shakar olib keldim doskani artishga. Madina bu şey plus M loveni o'chirmagin. Bor e. Ko'tar partani. Eh, he, nima qilgansizlar? Kovush qatarib yopishtirganmisizlar, sigirlar. Kim chaynagan buncha ustoz, man bilmayman. Tozala tez tez bor. 2 3 4. Sani joying 1 2 3 4. Man joyim bo'l, bos. Ey! Man bo'shman. Shu joy tezroq bo'lsang uyga ketasizlar. Ustoz bilan tagidan zvachka olib bo'lmayapti. O'zlaring chaynab yopishtirgansizlar, tozala. Ustoz, doskaga latta tikib keldim. Aylanib ketdi. Asal qizim, chachay qizim, asal bir boncha asal. O'rganinglar mani. Ustoz, biz ishimizni tugatdik. Ha, borlaring bo'ladi. Alijonova, mana bu ikkita o'quvchini berib turing. Ha, bor, ustozga yordam berlaring. Ketsa ketam dedik. Madina, o'qish tugatdik, mana endi qayerga topshirasan? Men UBS universitetiga topshiraman. UBSga? Bu universitetda o'qib, ikkita diplom olishim mumkin. Ham UBSnikini, ham Koreya universitetinikini. Keyin chet elda ham, o'zimizda ham ishlashim mumkin bo'ladi. Mana bu ishiga topshiraman. Shahboz, Ha, ketdik 15 minut 15 minut kontra tashlab kelamiz. Ustoz qanida? Ularga o'qituvchilar xonasida majlis bo'lyapti. Men senga kompyuterxonaga kelma deganmidim? Ye, ana bo'lmasam. Ketma, qayerda? Assalomu alaykum ustoz. Yoshlik sani o'ylamagan kim.